13 avgust sanasida dunyoga kelgan gullardan-da go'zal insonim, hech kimga o'xshamas qadrdonim, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Toliga yo'l bo'lsin nurli navolar, mudom qalbimizda ezgu duolar, sizga yo'liqmasin g'am va armonlar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, dilda ne orzular topsin ijobat, yor bo'lsin ezgulik, baxtu saodat. Eng yaxshi kunlarni tilayman faqat. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin.